Jonli efirdagi kulgili holatlar 7-qism. Moshin o'tsa qaytsa, loy chachiratadi, suv chachiratadi. Mana Nima deyapti? Ko'chamiz loy deyapti, xola. Ha, baqirmang, eshityapman. Sizni Zo'r TV telekanalidan boriga baraka ko'rsatuvdan bezovta qilyapmiz. Rahmat. Ismim Muzaffarбек, sizni ismingiz? Rahmat. Ismingiz? Rahmat ismim. Sizga bitta ish bor. Menga bitta yaxshi kelin topish kerak. O'zimga er yo'q, sizga xotin qaytdi. Aroq nima? Aroq? Aytdim-ku boyagina. Nimani? Aroq obu hayot.